Xo'p. Mashina kelmayaptimi? Mashina yo'qmi? Mashinaga O'tasiz. Yo'l beramiz mashinaga. Yo'qmi endi? Xo'p. Nari yoqda faqat. Farasini yoqib kelguncha. Oppoq ekan farasi. Odam bo'lsachi? Bilmadim. Kimdir pers o'qitibdi-ya. Pers galstuk yopdi-ya. Hadi chiqdi. Hop, hop, hop. Yuring, topib ketaver, signalning chalma. Shunday yoqtirmayman-e. Yo'l keng-da, lekin pip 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 o'tib ketadi. Chekkada yuramiz. Ha? Bir holda trotuarda bo'lsang ham signal chalib ketadi. Ha, xo'p, mani videolarimni kuzatyapsizlarmi? Kuzatayotgan bo'lsanglar, endi o'zgartirishlar kiritaman. 15 ta 20 ta like yiqqandan keyin men video joylayman. Sizlarga rosa ko'p qo'ysam ham uncha ko'rinmayapti, prosmotr yig'ilmayapti. Faqat o'sha Kechir qizimda ko'p ko'rinadi. Ha, faqat Kechir qizim mini serialda qo'ysam ko'p yig'ilyapti. Atak uncha o'zimizni hayotimizni qo'ysam yo boshqa videolar qo'ysam 30 minglab, 50 minglab prosmotrlar bo'lib ketdi-yu qizim. Ha, shunaqa, lekin o'shancha odam kuzatadi, lekin like obunani ko'p bosmaydi. Shunaqa. Iltimos sizlardan like, obuna, komment kutib qolamiz. Prosmotrimiz ko'p bo'lsin, shunga qarab ko'p videolar chiqarib boramiz. Agar 500 ta obunachi yig'ib bersanglar, ana videolarni laykini sal kamroq qilib, o'sha keyingi video o'shancha bo'ladi, shuncha bo'ladi deb kamroq qo'yamiz. Eshitdinglar, azizlar. Shu bilan bizani do'kondan qaytishimiz yakunlanadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana ko'rishamiz.